Lip etib kiyib, bitmagan ishlaringlarni ham bitirib yuboradigan ko'ylaklarimizni mega chegirmalarda обзор larni kutinglar. Dubai Rima Benetti brendidan shunaqa итальянский halil ko'ylagimiz, razmerlari tub razmerida 42, 44, 46, 48, 50 razmergacha, narxi 40 dollar. Shunaqa двойка abayamiz ro'mollari bilan, o'zi bilan 48, 50 razmerlarimizni narxi 50 dollar. Ro'mollar o'zi bilan birga bo'lgan итальянский halil ko'ylaklarimizni razmeri 38 razmer qolgan, narxi 65 dollar. Shunaqa платье xalatlarimizni ko'rishingiz mumkin, kristal toshlar bilan bezatilgan, razmerlarimizni 40, 42, narxlari super narx 50 dollar. Итальянский halil ko'ylagimiz, ko'rishingiz mumkin, oldi qismlari shunaqa однотонный shifon bilan комбинирование qilingan, ro'mollari ham o'zi bilan birga, razmeri 38, 42 qoldi, narxi 65 dollar. Etib yugur yugurlarga kiyib ketadigan итальянский harir ko'ylagimizni razmerimiz 42, super narx chegirmada 50 dollar. Oldi qismlari tugmachada, orqasi esa shunaqa qo'sh etak bo'lgan Dubay ko'ylaklarimiz, итальянский harir, razmeri 38 razmer qoldi, narxi 55 dollar. Fer brendidan shunaqa платье xalatlarimizni ko'rishinglar mumkin. Xohlasanglar oldilarini ochib, xohlasanglar yopib kiysanglar bo'ladi. Ichida baza ko'ylaklar bilan razmerlarimizni 40, 42, 44, narxlarimizni 50 dollar.